Hürmetli televizyon kögücüler, hazır körüp atqanыңlar Şinjan televiziya stansiya Xuyu Medeniyet Taqıt şirketi ve şundaqla Şinjan Elbidar Medeniyet Media Çeklik şirketi birleşip yolu koygan ular şundaq deydi programımız. Biz bu programımızda her saha, her kesipte utuq kazangan şahslarni teklif qilib ularniki öz ta'siratlari, keşmişlerini sözleş arqılıq cemiyetimizge ve keng yaşlarga ilham ve medet vermekçi. Әмсе, тамашбилла алдыр biz нақ maydanda bir VCR көріп бақайлы. Talat Turdi 1962 yıl 6 ayda Qızılsu Qırğız Avtonom Oblastı'nın Aqtu nahiyasi tug'ilgan. 1975 yıldan 1978 yılgacha Şinjan San'at İnstitutining usul kasbini bitirib, o'qish bitirib, ona maktabida xizmatga qatnashgan. 1978 yıldan hazıra kadar özünün 30 neçə yıllık hayat musafisini Avtonom rayonimizin san'at ma'rif üçün beg'ishlab, rayonimiz üçün sansızlıgan san'at maysilarini tarbiyalab yetishtirgan. Talat Turdi yana o'qitish jarayonida boshqalarga bilim berish uchun o'zida mukammal, atrofli, ko'p tarafli bilim bo'lishi lozimligini to'nib yetib, 2001 yildan 2004 yilgacha Jungo San'at tadqiqot akademiyasida o'z kasbi bo'yicha aspirantlik o'qishini tamomlagan. O bununluq bilan to'xtab qolmasdan 47 yoshga kirgan yili, ya'ni 2011 yildan 2014 yilgacha Jungo San'at tadqiqot akademiyasida usul kasbi bo'yicha doktorlik o'qishini tamomladi. U o'zining ana shundoq izlanishchan ruhi bilan to'xtovsiz tirishish orqali usul kasbida tunji doktorlik unvoniga erishib, ona maktabiga sharaf quchib qaytib keldi. U qaytib kelgandan keyin o'qitish va tadqiqot ishlari bilan o'zining ilmiy amgakini boshlab, maktabdagi qo'lliq o'qituvchilarni tashkillash orqali Avtonom rayonimizning usul o'qitishidagi nazariya bo'shlig'ini to'ldirdi. Talat Turdi efendi bununluq bilan to'xtab qolmasdan yana davomli turda o'zining izlanishchan ruhi orqali rayonimizning san'at taraqqiyoti uchun to'xtovsiz ilgirlamoqda. Bugünkü söhbetimiz təklif qılğan mehman bolsa, Avtonom rayonluq usul sənətinin tərəqqiyatıga bəlgilik töhfələrini qoşqan sənət beğidiki ictihatlıq, mol usulluq, harmas bağvan, yani dövlətin alayidi təminatıdın bəhrman bolğucu, Şinjan San'at İnstitutunun müdiri, profesör ve Avtonom rayonimizdeki tunji usul kəsbi boyunca doktor Talat Turdi malum. Qani qızğın alqışlarımız bilan qarşılaylı. Biz bugün bizniki bu programımızga Talat malumni teklif kıldık. Yani bizning usul kasbida, usul saharimizde nurgulluğan ijtihatlarni qilish orqali cemiyetimizga ta'sir ko'rsatgan shaxsi. Bizning usul saharimizdagi nurgulluğan cho'lponlar Talat malumniki mahsuloti deyishga bo'ldi. Şuңашqa biz oldi bilan shu Talat malumniki necha 10 yillardan beri usul kasbi qo'shgan bir to'pis uchun yana bir qitim javob yutaylar. Talat malum, siz usul kasb bilan shug'ullanğılı necha yil oldu? 37 yıl. O'qishni qo'shganda 40 yıldır. 40 yıl oldu. Demek siz 40 yıl ilgari shu san'at institutiga kelibsizki, shundaymi? Shundoq. Shu chog'da tunji qilib san'at institutiga kirgan chog'dagi hissiyotingizni eslab boqamsiz? Nəhayət bir murakkab hissiyotda desem bo'ladi. Bir tarafdan bu Şinjan San'at İnstituti mandaqcha aytganda şu davrda, şu vaqtlarda jiq yoshlar kirishni xohlaydigan, orzu qiladigan shundoq bir yaxshi maktab edi. Shunga men bu maktabga kirishni burun o'ylab boqmagan bo'lsam-mu, shu Şinjan San'at İnstitutidan o'quvchi qabul qilib borgan ma'lumlarninki tanlashi orqali bu iddia menga andin kirdi-da. Şu bu maktabga kelishni şu uqtirish kerakchi bo'lgan vaqtda taqozolik bilan qachon shu uqtirish kela ya kelmas bilan shu arada arzu qilib shu davrni o'tkazdik, keyin rasmiy o'quvchi bo'lib kirdim. Yani hissiyotingiz intayin murakkabdi. Shundoq. O'zingizni nayt tez tushunatdingiz, shu hissiyotingizni. Anlasam kichik vaqtlaringizda musiqa chiqsa sakrab o'rningizni turib ketdingiz-ku. Belki bunda olmamız gerek. Bunda emas. Yok. Bunun da endi maktab kirgan vaqtda balkim kichik vaqtda müzik çıksımı onun kol götürüp usul oynap bakan emas. Oynap bakan emas. Oynap bakan emas.
Şoňaşka biz hemme kesiplerini fakat şu tuğmu talant bilen çıkışı çıkdı dep bolsak bolmaydı. Ondan başka siz bu 40 yıl jarayanda baya meniki şu bayalarınızga en kızık ayrımı usulculuk kesbide birden-bir Şinjan'daki doktor okugan şahsı. Şundaq. Sizden başka doktorlar var mı? Usulculuk kesbide. Şinjan'da yok. Şinjan'da yok. Şinjan'da yok. Ta hazırgı çıkmadı. Hazırlısı çıkmadı. Demek menimce bir kesip bolgan ijtihat onunki en yüksek pellesiga yetiş idisi bilen bevosita münasebetlik. Şundaq. Demek bilim kişilik hayatındaki meşale degan sizin ideyiniz. Şundaq. Agar bilim bo'lmasa meşalsiz bo'lib qolsa degan gap. Şundaq. Şuңашqa bu meşal zati qanday qilib sizga yo'l ko'rsatdi? Siz qanday qilib buni meşal deb qoldingiz? Menimcha bu ko'pchilik qiziqadigan bir nuqta. Şuңашqa bugungi programmamizdagi hozirgi navbatda Talat ma'lumni biz bilim kişilik hayotning meşali degan temada bir maydon nutq so'zlab berish taklif qilamiz. Qani marhamat. Ben Sanat İnstitutu'ndaki usul kesbiga kirişte ben bu kesbini tanlagan emas, bu usul kesbi meni tanlagan desem buludu. Nima uchun deb aytganda şu 1975 yılınki yıl 5'ida bir kuni ma'lum sebep bilan maktabga kechikib qoldim. Kechikib qolib darvozadan kirishimga oy keldi, ani keldi degandan keyin yurgim sep ketdi meningki. Bu men bir xatolik o'tkazib qo'ygan o'xshamandimi? Bu hammalar meni ko'zlayotdi deb shu tentirab şu tug'an me'morlarning oldiga kelsam, bu san'at institutidan kelgan ma'lumlar keyin usul kasbiga o'quvchi tanlaydi ekan degandan keyin men endi xiyolimda men ya usul o'ynayolmasam qanday bo'lib meni tanlar desam qarab bu badan sharoiti yaxshi ekan uni bir o'lchamga sep boqayli deb bir sinfga kirib bana santimetr qo'ydi-da. Ölçügendan keyin bunun badan sharoiti yaxshi ekan, bu balni cho'qim qabul qilsak bo'ladi ekan degandan keyin andım bu meni qabul qilarmi qilmasmi degan xiyol kirdi. 2-3 oy shundoq o'tgandan keyin oxirida salomatlikni tekshirsin deb bir jadval keldi. Shuning bilan umid bor o'xshaydi deb salomatligimni tekshirtib yana yo'llagandan keyin oxiri 9-oyda uqtirish keldi. 11 ayda maktabga kelib tizimga aldırdım. Şu vaqtda endi tizimga aldırış vaqti şu 11 ay ekan. Shuningdan boshlab baya degandek usul sinifiga o'quvchi bo'lib kirib, qo'shimcha tarjimonlikni o'rinlab 3 yillik natijani yaxshi tamomladim, yaxshi o'rgandim desam bo'ladi. Oxiri 3 yillik o'qishni tamomlagandan keyin maktabga ma'lum bo'lib kelib qoldim. Texmi algı ilgirleş için köprak materyallarını görüp chet elning usullari, memleket içindeki usullarning taraqqiyoti qandaqdir. Men balaga amal bor, eng yangi usulda, eng yangi bilimlarni berishim kerak degan to'g'riliq material ko'rishga majbur bo'ldim. Bunda izlangandan keyin o'zimningki burunqi egallagan bilimimningki nayt ozligini acizligini es qilib ko'plagan usul to'g'riliq material ko'rishga izlandim. Bu vaqtda Uyg'urcha materiallar nayt oz. Hanzuchada ko'p, yana kelib ingliz tilida va boshqa tillardagi materiallar biroz ko'p. Buni qanday qilib mush o'quvchilarga aynan yetkazish deganda mushularningki aynan yozgan tilini tushunishga qiziqdim. Şunun için İngilizce kursumu verip İngilizceni öğrenişke tırışçılık gösterdim. Hem de bir chetdan o'quvchilarga ders verip, yana bir chetdan keşlik kursumu verip öğreniş kılıp, öğrengen sire, çonqurlab kirgen sire bu meningki hayatımda hem o'quvchilarga ders veriş jarayonida o'quvchilar mening dersimga kirishni shundoq orzu qiladigan, xohlaydigan Talat ma'lumning darsi ekan desa choq chelib kechikmay oldin kirib harakat qilib turadigan holat shakllandi. Bu men uchun bir madad bo'ldi. Shuningga yanama ilgirlash uchun
Çoğla marifıda usulunki, bizdeki Beijing Usul İnstitutu bilen Şinjan Sanat İnstitutu'nunki birleşip açkan tuncu nöbetlik maxsus kurs katılımındaki okuşunu şunun tizimlitip okuduk. Endi demek tirişip, ügünüp, okuşlarga ders ötüş, bir fakültetni yaxşı başkuruş, okutukçularını birdek yeteklep, algı ilgirleşecekte menimce aldın mende bilim bulmasa, men ularını yetekleyemeyim. Men akıda turup sizler kılınlar desem, neye kılımız biz, neye varımız dese, onun da men aciz kep kalım. Şunun için Şiyange verip bir yıl İngiliz dili okudum. Uyadan kaytıp gelgenden keyin chet elge çıkıp okuşuna iltimas kıldım. Demek keçikken bolsumu 10 yıldan keyin bu Amerika'ya çıkıp bir okuş fürsetiga eriştim. Bu jarayonda özümninki İngilizce materyal görüş, şular bilen bolgan fikir almashtirish jihatda algı ilgileş oldu. Bunun da xalqaradaki Ali mektaplarınki ahvalını küzettik, berip sözleştik. Nurgulluğun yeni iddiyalar geldi. Şunun bilen mektapka kaytıp gelip okutuş jihatda bir ıslahat ep berishni o'tirib koydum. Bunun da her bir kasbninki mushundaq bir tür, misalga sanat keçiligini elish, layihalash keçiligini, shundaqla mushu qurilish olsun, öy bezash olsun, her taraftaki tür mablag'i orqali san'at ma'rifi bilan bozorni zich moslashtirib, o'qituvchilarni ko'proq sahnaga chiqib o'rinlash, ko'proq ijodiyat qilish, shundaqla yana mushu bozorga yuzlanish orqali o'zining o'rnini ko'tarish mahsulotni qo'ygandan keyin bizning maktabda ijodiyatda bir gullanish bo'ldi. Buni qo'yishdan burun fakultetlarga kirib tashabbus qildim. Mandaq tür mablag'i va iltimos qilinglar, ma'ni qilinglar degandan keyin tuyuqsiz o'zim bir kuni turib o'ylab, bu hammani qilinglar debdimi? O başlık oğa adam özü kılıp biz gibi köstüp koysa andan kılmamdık ergişip degen bir gap bop kalmışsın. Özüm bir başlık kılay dep bizdinki usul fakülteteki yaş okutkuçular bilen birleşip usul icadiyeti giriştik. Bizden işleyen usullarımız usulluk gimnastika şu işleyen icadiyetle halkarada memleket içinde ve Abnum rayında 15 türge yakın altın mükafatga eriştik. Demek her bir sahada, her bir kasıpta meselege duçar keliş emas, meseleninki kep çıkışını aldın mölçerleş bizde acizken. Amerika'ya verip şu mutaxassislar bilen sözleşiş, şu mutaxassislar bilen tecrübe almashtirish to'g'risida sözleşkende ula hadisi kelgisi 10 yıldan keyin Junguda manda narsa bozorga selindi hem şu vaqtda bunun iqtisodiy unumi ko'rildi deb 10 yıl burun tadqiqotga kirishib uni shunda chiqardi ekanda biz davomli masala ko'rilgandan keyin shu masalani hal qilish to'g'risida o'ylashib ekanmiz. Bu menga qattiq ta'sir qildi. Nima uchun bizmi o'zimizningki mayli san'at mektep olsun, mayli boshqa sohada olsun, oldin tadqiqot olib berib, kelgusidagi 10 yildan keyingi bozorni egallash, shu 10 yildan keyingi iqtisodiy unumni yaratish turlarini o'ylamaymiz deb kelib, bu ta'sir qilgan narsani o'zimizningki san'at ma'rifida oldin mo'lcharlash, oldin tadqiq qilish, kelgusidagi nishonni belgilash degan narsada o'ylandim. Hem bu vaqtda jiq materiallarni ko'rib izlangandan keyin o'zimninki bilim qurilmamninki shundoq ojizligini, mushu gapni qilib qo'yib, mushu gapninki natijasini chiqara olamanmi degan narsada o'ylab, aqoqidan to'liq kursidinki sinfga tizimlatib, uni o'qib,
yana Jungo San'at Akademiyasininki aspirantlık kasbiga tizimletip onun da o'qishini tamamladı. Bu vaqtda dal Şinjan'da bir usul ko'rigi bo'lib qoldi. Shu ko'rakda saqlangan masalalarga qarata ko'proq fikr qilib qoldim. Mening bu fikr qilishimni shu kunlarda Beijing usulchilar jamiyatiga va Beijingdagi danglik mutaxassislarga bizningki shu baholashga qatnashgan ustozlarning birisi xabar qilib Talat bugungi baholashda manda yaxshi fikrlarni qildi. Degandan keyin menga Beijing usul institutidan bir muavin müdür telefon qildi. Seni shu Suhayun xonim bir ko'rsam deydi. San qiz qilib qopti degandan keyin bo'ladi men boray. Deb Beijingga berib kurashdim. Kurashgandan keyin sening iddiang, seninki san'atga qo'shgan tuhfang asosan shunday yaxshi ekan. Sen davomli o'qisang olmamdi dedi. Men dedim 50 ga yaqinlab qopdim, endi o'qib nega boraman? Hozirgi shu professorlikni qilib, singanlarni yeb, o'zim asta shu turmushimni xotirjamlik o'tkazishga tirishchilik ko'rsatay desam zoy ketadi. O'ylash bor, o'qiyman desang biz usulchilar jamiyatidan va yoki san'at akademiyasi tarafdan sana yeşil chiroq yoqishga tirishchilik ko'rsatamiz. Chunki sening yeshing o'tib ketibdi. Degandan keyin men dedim 1 yosh eshib ketibdi, shunga o'zim ikkilinib turaman. İmtihondan o'tolmay qolsam Şinjan'a qanday qaytaman? Qaysi o'zim bilan berib men doktorlikka imtihon berib o'tolmay keldim desam, satılmamdı deb o'zim majatda ko'proq o'ylanib qoldim. Meningki bu o'yimni o Suhayun xonim bir qarab never say too late deb bir inglizcha bir gap dedi. Bu degani men kechikdim degan gapni ikkinchi og'zonga og'ichi bo'lma. Bilim her vaqtda bunu egallashga vaqt bununla chek qo'ymaydi. Qachon o'g'inaman desang, bununla sharoit, fursat bor. Sen o'ylash bak. Agar sen imtihon beraman deydigansa, men o'qituvchilarni o'rinlashtirib sana alayda shu yordam qilishga, men material izlashga yordam qilaman dedi. Rahmat deb yenib chiqdim. Qaytib kelib ayolim bilan maslahatlashdim. Cho'nglar bilan maslahatlashdim. Bular o'qi. Sen o'qib ketsan dedi. Shuning bilan yarim yildan keyin bir xizmat munosabati bilan berib men o'qiydigan bo'ldim desam, yaxshi o'ylabsan. Biroq doktorlikdan o'tmak bak tas iddiyanda tayyorlik olsun. Qattiq tirishmasan, o'rganmasan, biz mi yordam qilolmaymiz degandan keyin andaqda men Şinjan'da tursam, men bu tayyorlik qilib bo'lmayman. Men mush Beijingga kelib, o'zimni bir uyga solab, obdan tayyorlik qilay deb yarim yil burun Beijingga bordim. Beijing usul institutidan menga yordam qilgan asosda chet ellik mutaxassislar o'quvchilar yotadigan uydan birini ajratib berdi. Yotaman desang, Misha seninki qandoq material bo'lsa, biz sana yordam qilamiz. Seni Suhayun xonim bo'lsin, usulchilar jamiyatidagi Feng Shuangbay jusilar olsun, reislar olsun, hammasi Talatga yordam qilinglar deb topildi. Yordam qilamiz dedi. Voy rahmat dedim. En uzun talaq chiqmagan vaqtim bir hafta. Menga bu vaqtda tala yo'riqmi, kun chiqdimi yoki kun patdimi? Menga munosabatsiz. Uyqum kelsa pokkada tushib uxlayman, azroq silkinib o'g'ansam, shu zaman yod elish, material ko'rish yarim yil ashundoq o'tdi. Yarim yilda nurg'unlagan, tushunmagan, g'uvoqum bo'lgan narsalarni aniqlab oldim. Oxiri Jungo San'at Akademiyasininki doktorluk imtihonisiga qatnashdim. Mening yetakchi o'qituvchim
Цихуайын, әмді мандақ жеп етканда мемлекет бойынша даңлық әрбап. Өзде әм ұсул жунаслық шындақла тәтқиқат жәтті қош үнуанға ерішкен. Мемлекет бойынша өмірлік профессор әм тәтқиқатчы деп нам алған. О ханымның ке әр қытым дәске оғанды мұ шындақ өрмәт білән пікірлішіп өзімнің идеяларını деп сақланған мәселелерін сорап қылдық. Бұның да башқаларының ке пәрізі бойынша әп айтқанда тәләт нәтчі қытым көз еш қылғанды, кейін чоқым сораймыз деп қызыққалла олды. Кейін 3 жылны шындақ тамамлап, 3 жылдың кейін сән нәтчі қытым жығылдайын дейді. Мен бір қытым жығылымыдым десем, яқ. Цихуайынның оқушылары нәтчі қытым көз еш қылмай, оқыш бітірәмейді дейді. Мен дедім, мен ханымның ке менден сұрмақчы оған суалыға, маңы бәген тапшыруға әстайдылық бірен қарап, материалның әммен толық көріп, шуны өземге сыңдырып, өземнің пікірім білен, ханым білен пікірлішіме, сөзішіме. Шуңа әр қытым яқшы деген baha bilen yenip çıkımen desem bu bir möcize. Ya hanım en ahırkı asallık millet okutsuğa alayda köz karıştığı bola atamdı o deydi. Onu sırası dedim. Benim hanımım Cihayın akkan rak kesel olup kalganda. O beni kabul kılganda ben kaçan ölüp gitişimini bilmeyme. Bırak ben ölüp gitiştim burun. Çokum seni şu en ahırkı diplom elişka bahalaştın 3 işke ben vakitini aldığı sürüme. Sen iddianda şunun tayarlılık olsun. Şunu birinci yılınızdan seninki doktorluk makalanın temisini bekitüdüle. Dep biz aldın bekitip ettik. Hem her kıtım basak maksatlık alda şu temi doğruluk fikirleşimiz, şu temini kandak terakki kıldırış doğruluk fikirleşimiz. Bu temi bolsa Uygur usul kelip çıkış menbesi doğrusundaki tədqiqat. Her kıtım meninki makalamını özgertken vaxtıda kolları yarılınıp ketken keç-keçilep şu men tasaddı bir burun ölep gitip kalsam, tükep gitip kalsam müştelet okuş bitirenmeye kalsam ben kanda köz cümme digen bir iddia bilen mağı demisumu alayda vaxtını acırattı. Hem özü yetiş bulanmışsam sana yardım kıldırgan işki doktoru var dep ulanı bana yardımcıya evetti. Hem demek tesirlendim. Muşu okuttukça özününki hayatının ahırkı baskıçı verip kalgan vakitti mu meni de bir okutusunu de keç-keçilep uxlamay benim makalamını özgertip özgertişik değişik yerlerge kızıl xatlarla gezip aşında kılsam ben bir sağlam tuğan adam benim tırışmaydığınca nime hakkım var. Şunun için muşu tırışkanlık, muşu ügengellik ahırkı doktorluk ügünüşümde eskattı. Malımlarla fikirleşiş olsun, söhbetleşiş olsun, malum temide toxtalgandı mı, malımlarının kızıkışını kozgudum. 3 yıl tırış jaryanıda bu okuşunu yaxşı tamamladım. Demek ahırkı sözüm tırışsak her bir kesiptinki özümüzge turguzulgan gaye nişanını belgilegen dinkin tırışkan dinkin baxt işi olsun meyle özümüzden taliyi olsun her taraftan yol uçuk her taraftan yaxşı işler akakıdın kelediken kütüp durduken dep şunu tamamlamakçı Esil notuqdan birini sözləp ediniz. Lekin notuğunuzdan biz nurgun nərsəni es qıldık. Əmdi ondan başqa demək siz sənət marif bilan şoğullanğan şəxs. Sizinki sənət marifinizdinki nəticəsini biz köydük desək buldu. Çünki yəni aldığımızda otağan Gülmira Mehmet Cungo'daki
eng yaxshi usulchi. Her bir emgekninki keyinde nurgulluğun tirişçallıkla ve ecir kılışlar buludu. Hem de tüvende otağın bizden yaşlanan vekilleri Talat Muallim'den sual sorsak buldu. Assalamu alaikum Talat Muallim, altın tininiz aman bolsun. Ushbu munosabat bilan siz bilan asralashib turganimdan o'zimni intayin baxtiyor his qilyapman. Menmi boshqa savoldoshlarga o'xshash bilim shaydasi Guliston, hammanglarga o'tliq salom, ali ehtirom. Konlar aytgan hayot o'zining agir-to'qayligi achchiq-chuchuq hikoyalar bilan shirin deb. Bu yerdan beri sizning shunday hikoyalaringizni anglab o'tdik. Endi meni qiziqish paydo qilgani sizning oliy maktabdagi o'quvchilik vaqtingizda sizga eng ta'sir qilgan ish qaysi edi? Shuni bilgim kelib qoldi. Rahmat sizga. Sizningki bu savolingizdan eng ta'sir qilgan ish desangiz, menga maktab hayotida ta'sir qilgan ish yomonchiq. Birinchisi, men o'zimni Aqto'y noyisidan shundoq bir chet noyidan shu Urumchiga kelib san'at beshigida o'qiyapman. Meningki mishadagi o'qishim va shundoq menga bo'lgan kishilarningki pozitsiyasi meni qanday qaraydi degan narsaga qarata qiziqatdim. Shuning uchun o'zimga talabni bakrak yuqori qo'yib, o'rganish orqali o'zimning tirishchanligi orqali sinfda tarjimon bo'lish orqali yana sinf hayiti bo'lib qoldim. O'zim turib, shu meningki tarjim qilishim va mening bilimim qarta shu o'rganish hayiti bo'lsa bo'ldi ekan deb meni ma'qulladi. Men bundan taxamroq tirishsam bo'ladi ekan deb menga ta'sir qilgan narsa birisi bu bo'ldi. Ikkinchidan bir qizning muhabbat to'g'risida menga bo'lgan bir tanishib qolsak degan xatni topshirib bak xo'sh bo'ldi. Bo'lamış ikkin deb desem ha. Belki şu xatni yodi bilsiz deysiz ya. Talat Muallim yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Assalomu alaykum televizor ekran oldidagi qadrli ko'ruvchi do'stlar, yaxshimisizlar? Men Shinjang san'at instituti diktoriya sachri kasbining o'qituvchisi Mihray Pattar bo'laman. Rahmat. Rahmat. Talat Muallimda shunday bir savolni so'rag'im kelyapti muallim. Sizning shu doktorlikda o'qishdagi shu kasbni tanlashingiz, doktorlikda o'qishingiz, sizning buningdan keyin shu rahbarlik xizmatingizga va shu kasbiy xizmatlaringizga qanday ta'sirlarni ko'rsatdi deb o'ylaysiz? Birinchidan, ilmiy tadqiqot jihatda o'zingizningki o'rnini, bilim qurilmangizni belgilab bering. Doktor demakdir, ko'pni bilib, universal bilimga ega bo'lgan ham ma'lum sohada mutaxassis degan ma'no bilan tangmag'du. Bunda bo'lgankan maktabningki o'qitish, tadqiqot boshqa allar bilan, boshqa mamlakatdagi san'atkorlar bilan tajriba almashtirish jihatda tang o'rinda turib, fikrlash jihatda muhim rol o'ynaydi ekan. Endi maktabningki boshqarish va maktabningki o'qitishida yetakchilik rol o'ynaydi ekan. Shuning bilan men bu doktorlikningki foydasini jiq ko'rdim desam bo'ladi. O'qinglar, bu nihoyat foydali ekan. Assalomu alaykum Talat Muallim. Assalomu alaykum ekran oldidagi ko'ruvchilar. Assalomu alaykum naq maydondagi tomoshabinlar. Shinjang san'at instituti Tambir o'qituvchisi Abduvali Sattardan hammanglarga o'tliq salom. Men bu qatam bu Talat Muallimningki mudirimizning nutqini anglab, men Talat Muallimni qaytadan bir to'niyotman deb his qilib qoldim. Endi biz yoshlarni tirishyapmiz, shaxsan menmi tirishyapman deyman. Talat Muallimning shu o'qish hayotidan boshlab shu hozirga qadar bizga mudir bo'lib kelayotgangacha qadar mushunchalik tirishib, mushunchalik natijalarni yaratgandan
Muşuncha tirishchanlik ro'yidan men shaxsan o'zimni hech qancha tirishmabdiman deb o'ylab qoldim. Hamda men talat molimdan bir savolni so'rab baqsam, hamda bizning bundan keyingi san'at ma'rifimizning taraqqiyot yuzlanishiga o'ylaganlaringizni bir bilib baqsam demoqchi. Devletimiz hazır günden günge kudretli devlet bulup halkarada özününki ornu götürülüyordu. Demek devletninki medeniyet, marif bulup mu asıllık milletlerninki medeniyetine berilatkan etibar, gamxor günden günge küçüyordu. Hem demek kelgüsüge boğan nazar nime degende devletninki Şinjan'ı İpek yoludaki medeniyet merkezi kılıp kurup çıkımız degan muşu çakırıqqa avaz qo'shish uchun kelgusida Şinjan'ın san'at ma'rifi xalqaroga uzilinish kerak. Mamlakat ichidagi san'at maktablari bilan va kasbiy institutlar bilan bo'lgan aloqani texnik kuchaytirish kerak. Kuchaytganda tajriba almashtirish, o'qitish jihatdan o'quvchilarni tarbiyalash, o'qituvchilarni tarbiyalash to'g'risida hamkorlashishni biz bağan sıra bununla boğan etibar ve özümüzdeki nazarını bununla köprak acırtıvatımız. Şunda özara tecrübe almıştığında özümüzün artıkçılığını ügengende biz özümüzdeki Şinjan sanat marifinin orununu yaxşı tanıyımız ve onu terakki kıldırışka bizde bir nişan payda oldu. Şunun için meninki oyumda kelbisi Şinjan'ınki san'at marifini orta ziyarlı emas, belki bütün halkarada şöyle yukarı nüfuska erişken özüge has alaydığı var. Bir san'at marifinin böşüge şu Şinjan'da Muşu Sanat İnstitutu'da ve Muşu Sanat İnstitutu bilen bir gavdi şekillengen mekteplarda ama şundak bir algı ilgirleş, halkarağı yüzülünüş, memleket içinde bu küçük bir mektep bulup çıkışka tırışçılık göstermekçi, hem muşicatte tırışıvatımız. Menimce Şinjan sanat marifinin kelgisi parlak dep karayım. Ben Şinjan Sanat İnstitutu'nun usul o'qituvchisi Gülmira Muhammad. Endi mening bugun sizdan mishtaq so'ramoqchi bo'lgan savolim, mening opam dadam shundaqchimi jamiyatda bir xil hodisa bor. Mush usulchilarningki kallasi noyt otdi, put qo'li bek taraqqiy qilgan. Men o'ylayman usul kasbi u ahli emgak bilan jismoniy emgak tam bevosita ilib beriladigan shundaq bir kasb. Endi ma'lum sizcha biz qanday qilganda bu jamiyatdagi kishilarning bizga bo'lgan ko'z qarashini yaxshi bo'lgan ko'z qarashlar ko'proq bo'lsa, boshqa xil nazarda qaramasa, bizning texnik ko'proq to'g'ri yo'lda haqiqiy tushunishini pek umid qilamiz. Mana shu to'g'risida so'zlab bergan bo'lsangiz. Rahmat. Yaxshi savol bo'ldi. Buningga o'zingiz mi javob berdingiz? Nima uchun deganda, chunki yaxshi usul eng oxirgi musobaqasida sizning ustunlikni egallashda baholovchilarningki bo'lgan bahosi Gulmira Muhammadningki universal saposi yuqori ekan, nihoyat yaxshi deb hamma kishi sizga barmoq sundi. Endi demak, şu sebepten hem özünüzün tırışçılığı arkalık Abdunum rayon boyunca Münevver Partiya azası tötte yaşlı okutkucu bu bugün bütün Şinjan halkıga tanıp tursiz. Hem de demek tırış arkalık bilim kurulumumuzdaki ilgiriş arkalık, kötürülüş arkalık memleket içindeki meyli her kaysı sahada olsun şularının hürmeteki sazaveri olvatımız. Ben bir usul marifçisi hem icadiyetçisi muşahda tamaşibillah televizyon aldık göremenler özü düşünüp aladı bunu. Rahmet. Gülmira naiti halkılık sualını sordu ya. Menimce bu sualını bütün cemiyet koygan sual. İşkinlar bay Gülmira aytgandek işkinlarniki muşu ideyani o'zgartish ko'rsatgan töhbanglar allaqachon intayin zo'r deyishki bo'ldi.
Sizlarga o'xshash texmi ko'plab kishilar chiqsa, kelgusida texmi zo'r o'zgarish bo'ladi. Sizlarning bu o'zgartganingizga rahmat deb aytaman. Assalomu alaykum. Talat ma'lum kanalingiz teshikmi? Men Şinjan San'at Institutidan Arzugul Abdurashid bo'laman. Rahmat sizlarga. Talat ma'lum, men yuqorida sizning nutqingizni anglab intayin hayajonlandim. Biroq haqiqatan men o'ltirib bir xil hayajon ilkida bir xil xayollarga ketib ketdim. Va shuni his qildimki, odam tirishsalam cho'qim bir natijani qo'lga keltirdi ekan. Men bu bir usul sahasidan chiqqan bir qiz. Mening asli kasbim shu Şinjanda tunji balet usulini o'rganganman aslida. Keyin bara-bara shu film sahasiga shunda qadam qo'yib, astola natijalarni qo'lga keltirdim. Talat ma'lum, men sizdan so'raydiganim, qanday qilganda shu tirishchanlik ruhni davomlashtirg'ili bo'ladi? Shu tirishchanlikni uzildirmay oxirgacha davomlashtirg'ili bo'ldi. Shu to'g'riliq biz yoshlarga bir so'zlab bergan bo'lsangiz. Yaxshi savol bo'ldi. Birinchidan, bizningki jamiyatimizda nurg'unlagan yoshlar tirishchanlik orqali o'zining taqdirini o'zgartirib, yaxshi kunga erishib, baxtli yashayotdi. Endi yana bir tarafdan aytganda, bizningki o'quvchilarning qatorida bo'lsin, yoshlarimizning qatorida bo'lsin, o'zining hozirgi turmushiga, kelgusiga bo'lgan bir g'oya, bir nishon ko'z oldidagi yaqin bir yillarga qarab bekitilgan. Men bayaq deb o'tdim, odam hayotlan bo'ladi ekan, buningda nishon bir g'oya bo'lish kerak. Men bizningki shu yoshlarimizningki oliy maktabga kirish oldidagi tirishchanligiga hurmat qilaman, opirini qo'yman. Bu nihoyat yaxshi. Kech kunduz yod elib, tirishib, men shu 6-oyninki 7-8 shu necha kundagi imtihondan cho'qim yuqori natija bilan oliy maktabga o'taman deb tirishdi. Oliy maktabga o'tdi, bu tirishchanlik %50% suslab, men bek charchab ketdim. Endi men turmushninki halovatini ko'rmasam bo'lmaydi. Men bir tarafdan yoshlik muhabbatlashib turmushninki lavzini sursam, yana bir tarafdan kasbni tirishchanlik ko'rsatib o'qiyman deydi. Ikkisininki munosabatini almashtirib qo'ydi. Shuning uchun bizda yoshlarimizda tirish ro'yi oz. Bizningki hozirgi darsni o'rlashtirishimizdimi ilmiy usulda o'rlashtirilgan. Kuniga 4 soat, 6 soat dars. Shuningdan ortiq vaqt balla o'zi belgilaydi, o'zi tirishchanlik ko'rsatdi, o'zi tanlab o'gindi deymiz. Ko'plagan saboqdoshlar mush vaqtni nihoyat yaxshi tirishib, algı ilgirlab maktabning ta'libidan chiqa oladi, ham yaxshi o'qiydi. Men bir necha yilninki ichida har qatim shu maktabninki har turli mukofotiga erishish nisbatida qarab ko'nglim yerim bo'ladi. Nima uchun deganda, bizningki mayli janubdan kelgan bo'lsin, mayli shimoldan kelgan bo'lsin, bizning milliy bolalarninki shu mukofotga erishish nisbati tuvan. O'zimni qiziqdim, bolalar bilan suhbat qildik. Bayaq deb o'tgandek, tirish ro'yi oz. Ko'chammisam bir gap bo'la. Yo'q, nima uchun ko'chammayman? Meni ota-onam shunchalar jafo mushaqqat bilan, shunchalik qiyinchilik ostida rasqutlarni to'plab meni mush maktabga avatgan ekan, mening har soatlik darsni men 20 necha qo'yga setib olaman ma darsni deb hisob qilsa, bizning bolalarimiz shu pulning qimmatiga tirishchanlik ko'rsatib, o'qib, ota-onasiga, jamiyatga, maktabga bir yaxshi talab qaytargan bo'ladi. Lekin bu idea bizda sus. Men Yaponiyaga 4 qatim chiqdim, nurg'unlagan bizningki oliy maktabdan chiqib o'qiyotgan bolalar bilan, o'zi pul xarjlab chiqib o'qiyotgan bolalar bilan suhbat etdim. Bir o'quvchining gapi nihoyat ta'sir qildi. Talatga men hozir yashashga qaytdi. Iroda paydo bo'ldi. Meni bizning uydagilar pul xarjlab 30 ming yuan xarjlab, sen Yaponiyada o'qisan keyingi turmushing yaxshi bo'ldi deb munosabat bilan akab qo'ygan. Bu akagan kishi Yaponiya degan shu, yotadigan ma'vo. Bugun seni 30 ming yuanga men seni mishak akeldim, mening xizmatim tamam. Bugundan boshlab o'zingning turmushida o'zing qandaysan degandan keyin
xizmat topay desa bir og'iz yaponcha til bilmaydi. Buningga yordam qilgudek saboqdoshlari buning bilan ahvoli o'xshash ekan, pul berolmaydi ekan. Shuningga bir irodaga kelib, qattiq kech kunduz uxlamay yapon tili o'rganishga tirishdim. Azroq qazilib kursiga kiribdi. 3 oyda yapon tilini egallab bir xizmatga erishgidek holat shakllandi. Hozir o'rta maktabni tugatib, oliy maktabga kirib, yana to'y qilib, 2 balasi var. O'zi restoranchilik yapında. Turmushi shunday yaxshi. Ham demak, tirishchanlik ko'rsatsa, menimcha yengil bo'lmaydigan qiyinchilik yo'q deb qarayman. Assalomu alaykum Talat muallim. Men bu yil Xinjiang san'at institutining doktoriyasichilik kasbiga qabul qilingan yosh bir student. Talat muallim, sizdan so'rab baqsam, navbatda Abdum rayonimizning san'at sohasida saqlanayotgan masala qaysilar deb qaraysiz? Mushaqt bir to'xtalib o'tgan bo'lsangiz. Menimcha ixchonlab aytganda, bu san'at sohasida bo'lib, bu san'at ma'rifida ixtisoslik shu dangliq universal sapası yuqori shunday o'qituvchilarni tarbiyalashda mayli jamiyatdan bo'lsin, mayli maktabdan bo'lsin, mush tarafda bir yetişemezlik ahvol bor. Biz buni his qilgan vaqtda hukumatninki chiqargan jiq belgilim tuzumlari bor. Shunday o'qitishda har jihatda qo'llaydigan, shunga tushadigan odamlarni tepib, yollab, shunga bahramon qilish desak, shunga odam topolmay qolamiz. Boya deb o'tgandek, yaxshi ustoz bo'ladi ekan, yaxshi mutaxassis bo'ladi ekan, uningdan shu sohada yaxshi yaramlı xodimlarni tarbiyalab chiqishga bo'ladi. Endi bizda saqlangan masala shu o'qituvchilar qo'shinini saviyasini ko'tarish, xalqaro darajalik, mamlakat darajalik mutaxassislarni tarbiyalashda har tarafdan bo'lgan ko'ngil bo'lish olsun, mush tarafda ojiz. Biz bunga kuchayotimiz. Rahmat. Talat muallim bilan aytib yaxshi paranglashdik. Bizga nurg'unlagan uchur, bilim va ideyalarni berdi. Demak, Talat muallim usul sohasidan chiqib, oxiri buningda kasbiy sohada to'liq bilim ilib, ondan ma'muriyat sohasiga kirib, butkul san'at sohasiga ta'sir ko'rsatayotgan shaxs. Shunga Talat muallimning butkul bayonlaridan va jarayonlaridan biz shu narsani cho'nqur his qildik. Faqat bir odam o'z kasbini so'ygandilar. Mayli u kasb qanday kasb bo'lishidan qat nazar. Uningga cho'nqurlab kirganda, uningga o'zining barliq ijtihodini berganda, cho'qim muvaffaqiyat ishiga uningga ijiqliq bo'ladi. Ko'pchilik rahmatlar sanab ko'rishaylik.